Jamiyatimizda yon atrofimizda nogiron, mehnatga layoqatlilik darajasi cheklangan yoki ijtimoiy himoyaga muhtoj insonlar ham bor. Ular orasida uy joyga ehtiyoji bo'lganlarning muammolarini amaliy hal etish muhim vazifadir. Kuni kecha bir guruh ehtiyojmand oilalarga poytaxtimizning Yunusobod tumanida qat rostlagan ko'p qavatli uylardan yangi kvartiralar kalitlari topshirildi. Mamlakatimiz rahbari asos solgan obod mahalla dasturining yana bir hayotiy natijasi bu gal poytaxtimizning Yunusobod tumanida bo'y ko'rsatdi. O'ta og'ir sharoitlarda kun kechirgan 55 nafar insonning 55 ta oilaning doimiy boshpanali bo'lishi. Yangilangan ta'lim muassasalari, chiroy ochgan mahalla, yelkasida og'ir yukdek bo'lib turgan muammolari hal bo'layotgan insonlar qalbidagi hayotdan rozilik mujdalari. Bularning barchasi xalqimiz ertaga emas, uzoq kelajakda emas. Bugun yaxshi yashash kerak. Odamlar islohotlar natijasini bugun o'z hayotida ko'rish kerak degan hayotbaxsh g'oyaning yorqin hayotiy isbotidir. Ayniqsa o'tgan yili davlatimiz rahbari topshirig'i asosida tuzilgan respublika ishchi guruhining obod mahalla dasturi doirasidagi faoliyati davomida poytaxtimizdagi eng katta muammo uy-joy masalasini kompleks hal qilish uchun nihoyatda katta bunyodkorlik harakati yuzaga keltirildi. Bu esa mehnatga layoqati cheklangan, nogironligi bor, og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan, mehribonlik uylarini bitirgan yuzlab insonlarni turar joy bilan ta'minlashda mutlaqo yangi bosqichni boshlab berdi. Ayni shu shiddatli jarayonda Yunusobod tumanining Axlobod va Yangiboq mahallalarida ham 43 xonadondan iborat 4 qavatli va 24 xonadonni o'z ichiga olgan 2 qavatli uy-joy qurilgani 67 ta oilaning o'zini tiklab, hayotini yo'lga qo'yib olishda katta madad bo'lishi shubhasiz. Mazkur 67 ta xonadonning 55 tasi esa aynan muqim yashash manzili va boshpanasi bo'lmagan, o'ta og'ir sharoitda kun kechirgan insonlarga doimiy foydalanish huquqi asosida taqdim etildi. Kuni kecha Axlobod mahallasidagi Yunusobodlik uy-joyga muhtoj, nogironligi bo'lgan yoki shunday ahvoldagi farzandlarini tarbiyalayotgan 28 ta oilaga, og'ir ijtimoiy ahvoldagi 6 nafar xotin-qizga va 21 nafar mehribonlik uyi bitiruvchilariga mazkur xonadonlardan doimiy foydalanish huquqini beruvchi sertifikatlar va xonadonlar kalitlarini topshirish marosimi katta tantanaga aylandi. Bu bayram tadbirining ezgulik, saxovat va mehr-shafqat oyi muborak Ramazon kunlari arafasida bo'lib o'tganida ham o'ziga xos ramziy ma'no bor. Axir ezgu amallarning qanoti uzun bo'ladi. Bolaning ham, fuqaroning ham begonasi bo'lmaydi. Davlatimiz rahbarining yuksak e'tibori va g'amxo'rligi tufayli mana kechagina muqim boshpanaga ega bo'lmagani uchun bexavotir uyquga bosh qo'yish yoki ko'ngli tinch bo'lib uyg'onishni orzu qilib yashagan 55 insonning katta bir tashvishi aradi. Xo'sh, bu voqelik ularning ongi, qalbi va hayotida qanday o'zgarishlar yasamoqda? Shu kunni 30 yil kutdim. Samiy shlyva jay moya shoyki. Kutilmagan voqea bo'ldi. Qizim xursand. Xudo xolasa qadamlari yoqib yurib ketsa ajab emas. Это счастье огромное. Я вообще в восторге. Hozir yangi son bo'lib tug'ilgandek bo'ldi bola. O'yli, joyli bo'ldi. Mazkur ikki uy-joyning qurilish texnologiyasi, xonalar joylashuvi va ularning dizaynida milliy va zamonaviy shaharsozlik normalari uyg'unligi qo'llanilgan. Davlatimiz rahbarining ijtimoiy, ma'naviy, ma'rifiy sohalardagi ishlarni yangi tizim asosida yo'lga qo'yish bo'yicha ilgari surgan 5 ta muhim tashabbusi ijrosini esa mazkur uy-joyda ham ko'rish mumkin. Yangi uyning yerto'lasidan ham unumli foydalanilib, bu yerda 25 ish o'rniga ega mo'jaz tikuv sexi barpo qilindi. Yangi uyga ko'chib kelgan xotin-qizlar mazkur tikuvchilik sexida avval kasb hunar o'rganib, so'ng doimiy ish va barqaror daromad bilan ta'minlanadi. Bu yerda shuningdek mazkur uyda yashovchi ota-onalarning farzandlari bilan birga sport va mutolaa bilan shug'ullanishi uchun imkoniyat va sharoitlar yaratilgan. Jahon va o'zbek adabiyotining sara namunalari jamlangan mo'jaz kutubxona yoshlarning ma'naviyati, didi va intellektual salohiyatini yuksaltirishga, shaxmat, shashka, maxsus trenajyor stol tennisi va boshqa sport anjomlari esa ularni har tomonlama chiniqib kamolga yetishiga xizmat qiladi.
uy-joylarni foydalanishga topshirish tadbirlarida mamlakatimizga amaliy tashrif bilan kelgan Xitoy Xalq Respublikasi Adliya vaziri Fu Chenhua rahbarligidagi delegatsiya vakillarining ham ishtirok etgani bayramga o'zgacha ruh va ko'tarinkilik baxsh etdi. Xitoy adliya vaziri Fu Chenhua qisqa muddatda barpo qilinib, aholining ijtimoiy zaif qatlamiga ajratilgan mazkur yangi zamonaviy uyda yaratilgan sharoitlar, xususan bir uyning o'zida xotin-qizlarning ham yashashi, ham ishlashi, ham sport bilan shug'ullanishi, ham farzandlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilishi uchun yaratilgan sharoitlar misolida mamlakatimizda davlat idoralarining xalq uchun xizmat qilishi, muammolarni ich-ichidan aniqlab ularga kompleks yechim topilishi, ijtimoiy adolatni amalda qaror toptirish borasida yo'lga qo'yilgan kuchli insonparvarlik siyosatiga yuqori baho berdi. Bu katta marosimda ishtirok etganligim men uchun katta sharaf. Nogironligi bo'lgan, imkoniyati cheklangan, kam ta'minlangan oilalarga ko'rsatilayotgan bu katta e'tibor mamlakat siyosatida puxta o'ylangan qaror. Bu jarayonlarning har biri shaxsan mamlakat prezidentining tashabbusi bilan amalga oshirilayotgani va bu islohotlarning barchasi inson manfaatiga xizmat qilishini yuqori baholaymiz. Hukumatning xalq dardu tashvishiga sherik bo'lish, ularga yanada yaqinlashish yo'lidagi har bir harakatni buyuk ipak yo'li dagi hamkor mamlakat sifatida qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Ha, shu kuni bayram tadbirida bot-bot ta'kidlanganidek, insonning ko'nglini olishdan, uning dardu tashvishlarini artishdan ham ulug' savobning o'zi yo'q. Har bir insonning hayotga intilishini kuchaytiradigan, hayotga, kelajakka, davlatga ishonchini mustahkamlaydigan omil esa aynan uy-joy bilan bog'liq. Shu ma'noda uysizlikdan qiynalib, og'ir murakkab sharoitlarda kun kechirgan yunusobodlik 55 nafar insonning 55 ta oilaning bugun boshpanohli bo'lgani, ularning hayotida chin ma'noda tong otganidan, ularning o'z umrining yangi va yuksak pog'onasiga chiqqanidan dalolatdir. Qismat charxbalagidagi turfa taqdirlar ham buni keragicha isbotlab beradi. Ezgulik, mehr-oqibat va saxovat qudrati taqdir zarbalaridan xira tortgan yuzlarga nur bag'ishlashga, alamli ko'z yoshlarini quvonch injuvlariga aylantirishga qodir. Yunusobodlik Vohidjon Boboyevni uzoqdan ko'rsangiz, umrida hech kami, dilida bir g'ami yo'qdek ko'rinadi. Biroq taqdir bu insonni so'zlash, tenglash baxtidan mosuvo qilgan. Ikkinchi guruh nogironi. Shunga qaramay Vohidjon aka o'zining ahvoliga emas, yaxshi niyatlar bilan unga hayot yo'lini bog'lagan ayoli Iroda Boboyeva va ikki o'g'lining mana qariyb 8 yildirki birga ijara-majara sarson bo'layotganidan ko'proq azob tortardi. Uning ota-o'yi Jomi mahallasidagi ikki xonali umumiy yotoqxonada esa onasi va singlisi yashar, shu bois bu oilaning ijaragohda kun ko'rishdan boshqa iloji yo'q edi. Vohidjon akaning nogironlik nafaqasi yo'q, u yer bu yerdagi mehnatdan, ayolining farroshlikdan topgani esa ro'zg'oridan ortmasdi. Shu paytgacha qalbidagi bor alamini ichiga yutgan, hamisha yorug' kunlarga intilgan bu insonning oilasi mana bugun prezidentimiz asos solgan yuksak insonparvarlik siyosati bois 8 yillik orzusiga yetdi. Yunusobod tumani 13-chi mavze, 164-chi uy, 5-chi xonadon. Bu endi Boboyevlar oilasining o'z uyi, o'lan to'shagi. Bu oddiy ko'z yoshlar emas, qariyb 8 yil ichiga yutilgan anduhlarni shodlikka aylanganining yuzaga chiqqan shukronasi. Yangi uy ularning hayot kitobida yangi sahifani ham ochib berdi. Bolalarim ulg'aya borgani sayin uysizlik azobi qalbimni yemirib borardi. Oilamizga uy berilishini eshitib, xursandligimdan ko'zimga yosh keldi. Prezidentimizga qanday minnatdorchilik bildirishni ochig'i bilmayapman. Oilamiz xotirjam, tinch, farovon bunday yurtda yashashning o'zi katta baxt. Mana, uyimizni ko'ring, qanday keng va yorug' xonalar. Oilamiz bilan bugun chindan baxtlimiz. Axir, bugun men ham o'g'il bo'lib onamni o'z uyimda mehmon qilyapman. Onam doim bizni o'ylab qiynalgan bo'lsa, bugun nihoyat uning ko'zlarida cheksiz quvonchni ko'rdim. Uyimiz, qalbimiz butun dunyo yorishib ketgandek bo'ldi go'yo. Shunday baxtli kunlarga erishtirgani uchun prezidentimizga rahmat. Boboyevlar uyda o'tirganimizda eshik qo'ng'irog'i jarangladi. Mehmonga kelgan bu oila esa xuddi Vohidjon Boboyev singari tenglash va so'zlash baxtidan mosuvo bo'lsa-da, borliqni qalbi bilan anglaydigan ikkinchi guruh nogironlari Aleksandra Krivousova va Javohir Abdalov ekan. Ular shaharning ikki chetida yashashgan, ilgaridan tanish bo'lishgan bo'lsa, bugun mana yaqin qo'shni bo'lishdi. Bugun birgalikda uyli joyli bo'lganimizdan juda ham xursandman. Bilasizlarmi, bunday xalqparvar mamlakat dunyoda bitta. Bunday baxtni qanday ta'riflashni ham bilmayapman. Bizdek ko'ngli yarim insonlarning boshini silaydigan shunday g'amxo'r, bag'ri keng davlatimiz rahbari borligiga shukrona aytaman. Sizlar bilan qo'shni bo'lganimga esa ikki karra ko'proq quvondim. Biz yolg'iz emasmiz. Endi tez-tez bir-birimizdan xabar olib turamiz. Bizning dasturxonimiz sizlar uchun doimo ochiq.
53 yoshli Nazokat Nazarova uch qizini yolg'iz o'zi katta qilmoqda. Ustiga ustak kenja qizi Go'zal birinchi guruh nogironi. Shu bois chorakasi Raval turmush o'rtog'i ularni ko'chada qoldirgan. 25 yil ijarama-ijara kun kechirgan ayol taqdirining og'ir sinovlari qarshisida ojiz qoladi. O'zi ham xasta bo'lib qolgach bir tashvishi o'n bo'ladi. Ular so'nggi bor Bog'iboston mahallasida qo'nim topgan arzon ijaragoh esa naq kulbaning o'zginasi. Yozda turli hashoratlar aziyat berar, qishda esa issiq suv muammo edi. Davlatimiz rahbari asos solgan xalq bilan muloqot tizimi bu ayol hayotining chorak asrlik qahratonidagi muzlarni eritdi. Azoblaridan zimziyo bo'lgan qalbida umid chiroqlarini yoqdi. Prezident virtual qabulxonasiga murojaatidan so'ng 53 yoshli Nazokat Nazarovaga yangi zamonaviy xonadon doimiy foydalanish huquqi asosida berilgani mushtipar yurak chorak asr ilhaq bo'lgan iliqlikni boshlab keldi. Mubina esini tanibdiki, onasining yo'l qarab yig'lagani buvisining yorug' kunlar umidida yolvorib qilgan duolarini eshitib katta bo'lyapti. Bugun u murg'ak vujudi bilan ular uchun taqdim qilingan uydangina emas, balki onaizorining tashvishlari ortda qolgani, endi onasi boshqa yig'lamasligidan ko'proq baxtiyor. Chunki qizaloqning onasi 40 yoshli Munira Abdurahmonova 5 yil avval uch qizi va bir o'g'li bilan na turmushli, na turmushsiz ahvolda qolgan edi. Ro'zg'orning kamko'sini to'ldiraman deb xorijga ketgan ota shu bo'yi qaytib qorasini ko'rsatmaydi. 4 farzandi bilan ko'chada qolgan Munira opa qaytib borgan ota uyida, 6 sotixli hovlida esa ulardan tashqari yana 22 kishi istiqomat qilar edi. Toro tang bir xonada 4 farzandi bilan tiqilib kun ko'rgan Munira Abdurahmonovaning ham nihoyat dardu tashvishlari aradi. Qalbi halovat, ko'ngli osoyish topdi. Yunusobod tumani G'ayratiy mahallasida yashovchi ikkinchi guruh nogironi Tursunoy Akromova tikuvchilik qilib 14 yoshli o'g'li Boburni yolg'iz o'zi katta qilmoqda. Ayol qo'nim topgan to'rxonali ota uyida esa 9 kishi ancha siqilib qolgan edi. Bir kunda ham uyli, ham ishli bo'lgani bu ayolning ham qalbiga yorug'lik, turmushiga halovat olib kirdi. Xayr-saxovat, mehr-muruvvat oyi, Mohir Ramazon arafasidagi bunday xayrli amallar Dilnoza Umarovaning ham qalbini quyoshday yoritdi. Yolg'iz boshi bilan ham turmush o'rtog'ining dori darmoni, ham bolalarining o'qishi, ro'zg'or tashvishlarida xalak bu ayolning oilasiga ko'rsatilgan yuksak e'tibor unga bamisol mo'jizadek tuyulmoqda. Uy egalariga qo'shilib xonadonlarni ko'zdan kechirar ekanmiz, keng, yorug' shinamxonalarning o'ziga xosligi e'tiborimizni tortdi. Tabiiy gaz, issiq sovuq suv, elektr energiyasi barqarorligini ta'minlashda, uylarning muhandislik kommunikatsiya tizimini qurishda innovatsion yechimga erishilganini ta'kidlamasak bo'lmas. Chunki bu uylarda kam xarajat asosida yuqori sifatli kommunal xizmat ko'rsatiladi. Axlobod mahallasidagi 4 qavatli uy-joydagi 43 xonadonning barchasiga ham issiq suv ham issiqlik energiyasi yetkazib beradigan mazkur qozonxona Koreya texnologiyasi asosida ishlab chiqilgan. To'liq kompyuterlashtirilgan mazkur texnologiya asosida bir sutkada 75 kubometr tabiiy gaz, 25 kilovatt elektr energiyasi evaziga 43 xonadon 80 darajadagi issiq suv va me'yoridagi issiqlik energiyasi bilan barqaror ta'minlanadi. Bu esa amaldagi boshqa markazlashgan qozonxonalarga qaraganda tabiiy gazni 10 barobar iqtisod qilish imkonini beradi. Mazkur uch qozonning bittasi hamisha zaxirada turadi. Agar ikki qozondan birida nosozlik yuzaga kelsa, uchinchisi avtomatik tarzda ishga tushadi. Mabodo tabiiy gazda uzilish sodir bo'lsa, mazkur uy yerto'lasidagi 4 tonnalik zaxira termosi yordamida bu muammoni oson hal qilish mumkin. Mazkur innovatsion texnologiya tajriba sinovi tariqasida ilk bor Yunusobod tumanida amaliyotga tatbiq etildi. Bu ishlanmani boshqa hududlardagi uy-joylar qurilishida ham qo'llash rejalashtirilgan. Kelajakda quyosh batareyalarini o'rnatish rejasi ham bor. Obod mahalla dasturi Yangi bog' mahallasi hayotiga katta bunyodkorlik, obodlik nafasini olib keldi. Hududdagi 1974 yilda qurilgan 501 sonli Istiqlol maktabgacha ta'lim muassasasi to'liq ta'mirdan chiqarildi. 278 nafar bola ta'lim tarbiya olayotgan bu maskan zamonaviy qiyofaga kirdi. Yangi futbol maydonchasi, bog'cha hovlisidagi maxsus o'yingohlar, zamonaviy ta'lim vositalari shu mahalla farzandlarining har tomonlama sog'lom kamolga yetishiga xizmat qiladi. Ayni shu mahalladagi 485 sonli bog'chaning 47 yil avval qurilib, so'ng e'tibordan chetda qolgan binosi ham yangi zamonaviy qiyofaga kirgani yangi bog'liklar hayotiga katta quvonch olib kirdi. Yangilangan maxsus ochiq o'yingohlar, mashg'ulot xonalari, jihozlar, tekis ravon yo'llar obod mahallaning fayzli maskanidir.
Bir paytlar tomidan chakki o'tib turli noqulayliklarga ega bo'lgan 246 umumiy o'rta ta'lim maktabining bugun mana bunday zamonaviy ko'rinishga ega bo'lgani ham Obod mahalla dasturi doirasida amalga oshirilgan katta ishlardan biri. 3000 ga yaqin o'quvchi bilim olayotgan maktab uchun dastur doirasida yana bir o'quv binosi qurilib, informatika, kimyo, fizika va biologiya fanlari uchun maxsus o'quv laboratoriya xonalari tashkil qilindi. Eski binoning eski tomidan poliga qadar yangilandi. Zamonaviy kompyuter texnologiyalari bilan jihozlandi. Sport zalida barcha qulayliklar yaratildi. Obod mahalla dasturi bois yangi bog' mahallasining binosi ham yangidan qad rostladi. Bu yerda bolalar uchun kutubxona tashkil qilindi. Atrof obodonlashtirilib, go'zal qiyofa kasb etdi. Bir so'z bilan aytganda, bugun poytaxtning qadimiy Yunusobod tumanidagi ahillik va yangi bog' mahallalarida har bir oilaning, har bir insonning o'z hayotidan rozi bo'lib yashashi uchun barcha sharoit yaratilganini, insonlarning dardu tashvishlarini o'ylab yashash mamlakatimizdagi barcha tub o'zgarish va islohotlarni harakatlantiruvchi kuchga aylanganining yorqin amaliy ifodasidir. Kundan kun yangilanib, obod, go'zal va fayziyob bo'lib borayotgan mahallada ikki ijtimoiy uy barpo qilingani esa uzukka qo'yilgan ko'zdek yarashib tushdi. Mazkur uyga ko'chib kelayotgan 55 ta oila farzandlari har tomonlama sog'lom bo'lib kamolga yetishi uchun shu uyning atrofida mustahkam infratuzilma yaratilayotgani esa bu mahallada aholi muammolarini kompleks hal qilinayotgani tom ma'noda sog'lom muhit yaratilayotganidan dalolat beradi. Bunday sog'lom muhitda yashab ulg'ayadigan avlodning esa hamisha qalbi bunyodkorlikka ish, yo'li go'zallikka tutash bo'laveradi.